Beka. Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Bugungi sanamizda 17 mart haftani juma kuni, Sayyidul Ayyom juma hamilaga muborak bo'lsin. O'qigan juma namozingizlar Allohning nazlida qabul bo'lsin. Bo'ldi. Bugundan boshlab ish faoliyatini boshlaymiz. Ishga tushdik biz. Biz qaytdik. Kutganmidingiz, dedi-yu. Mana hurmatli obunachilar, video rolikni boshlaymiz. Qayda qayda? Ketdi jonorlar. Mashalloh, mana. Mana hurmatli obunachilar, qadrli yurtdoshlar, qaddidan qadri baland qadrdonlarimiz. Mana sizlarga nomeradilaridan. Xudo xolasa video rolikni boshlaymiz. O'zingizlar ko'rasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmagan, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Zoyid 1 minut. Ostini so'ganda nomeradilaridan, yoradiganlaridan. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'ynida kir yomonlarimizdan chiqaramiz. Shu jonon. Sayfadan. Hozir. Qani video rolikni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilar, ko'ringlar. Birinchi o'rinchi oyoqlariga e'tibor berib qarab olaylik, biz uzoqdan olib ko'rsak. Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Tasvirlar berasiz. Oyog'ida muammo yo'q. Oyog'ida yo'q. Yo, yo'q. Sayfada o'zingiz birma-bir ko'rsatib, mana shu masalani shundan boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yetuk bo'g'oz. Yetuk bo'g'oz. Nechinchi qoringa? Ikkinchi qoringa. Uchinchi qoringa. Ikkiga. Ikkinchi qoringami? Ikkinchi qoringa. Ana u aytgancha. Bitta ikkinchi qorim bor, uchinchi qorim bor. Mana bu ikkinchi qorin. Bu ikkinchi qorin. Mana o'rtoqlar. İkinci qoringa? İkinci qoringa. Bu yerda sayfada? Bu mesni. Bu mesni, onaning qoringa kelib tug'ilgan variant. Shoh kuydirilmagan ekan-a? Shoh kuydirilmagan, chala kuydirilgan. Chala kuydirilgan ekan-da. Izini olmagan ekan mana o'rtoqlar. Xudo xolasa o'zingizlar ko'rib bir baho berasizlar. Haydar. Sayfada sigirlar narxi necha bilan necha bilgacha boshlanadi? 25 dan 35 gacha. Ha, 25 milliondan 30 obshiy mollardan. 35 million kam bor, ha? Eng arzoni 25. So'radingiz. Ya, undan ham pasi bor. Ha. Biz obshiy mollardan-da. Ha, obshiy mollardan-a? Mana undan ham pasi bizga. Bu yerda yo'q, lekin 25 million tashqaridan yo'q. Hozir olayotgan sumkamizda yo'q. Ha, bularda yo'q, ha, 25 millionlar. Mana ikkinchi qoringa YouTube bo'lsa tayyor. Sekin olib ko'rsatamiz. Bu nechinchi qoring? Bu ikkinchi qorin. İkinci qorin. Xudo xolasa inshaalloh 30 ta sut beradimi, bermaydimi? Yo, xudo xolasa beradi bu. Avstriyskiyaga ham go'sht ham sut yo'nalishdagi. Mana birinchi qorinmi deyman ha mesni? Bu birinchi qorin. Birinchi qorin. Xalta solganini yoraveradi. Xudo xolasa, xo'sh, orqasi ko'chibdi o'z degani. Onasini tug'arganiga jonim. Shuni eslab qolgan. Sog'ning. Mana hurmatli obunachilar, bu erkak tug'adi bolasi. Qaysi birini ko'rish kerak? Qo'limdagi apparat men ham o'zi ham kanalimizga mehmonlar obvezatni obuna bo'lib, xudo xolasa yangidan yangi videolar qo'ysak, obuna qo'sh bo'lganlarni diqqatiga eslatib o'tamiz. Biz video chiqarsak, birinchilardan borasiz. Ana o'tqizib yormaysiz. Ko'rasiz. Sigirdan tortib buzoqgacha. Men boshqa narsa egalayman. İkinci qorin sayfada shu. İkinci qorin tishlarini ham ichkarida ochib ko'rsam, 25 ta, xudo xolasa inshaalloh. 25 litr sutga, yo 30 ta beradi. Yaxshi bo'lsa 30 tagacha beraveradi. Beradi-a. Mana bular endi 30 ta dam tepa beradi. Bu 3-chi qorin. Bu 3-chi qorin. 3-chi qorin. Bitta mana shu 3-chi qorin. Ana 2, 2, 1. Mana. Bular oldi necha kun deydi tug'ish boshlaydi, xudo xolasa nasib qilsa. Hammasi tayyor. Bitta mana shu 1-chi qorin oxirida tug'adi, qolgani 1 hafta. Shoxli sementdan so'raganlarga bu. Ha, ya mesnida bu. Mesni, shoxli. Ketdim oldin qolishmaydi bular. Shuning uchun olib chiqdim buni. Shunaqasidan so'raganlarga, aka-ukalarga, birodarlarga. Mana gazini bos deganlaridan. Ha jonim. Mana mamlakalaridan. Xudo xolasa qiziqqanlarga telefon raqamlarimiz. Anu ham o'tkir narsa, anu ham juda o'tkir narsa o'g'lim. Mana bu ya? Bu ikkinchi qoringa. Ikkinchi qorin. Bahrom akamga tushadimi, tushmaydimi? Nima tushmaydi? Hammaga tushadi. Bahrom aka, men ketaman. Keling deb yozib qo'ydi bo'yniga, ko'ring. Xo'sh, bu G Germaniya sut yo'llanish bo'yicha xudo xolasa. Lekin yomon emas, molla sifati yaxshi, ancha yetilib qolibdi. Shuning uchun birinchi qorinlardan sifat sifatlari kelgan.
Ular pastda. Ular pastda. Yerda olib ko'rsatamiz. Uni ertaga ko'rsatamiz. Undan keyin xudo xolasa va'da beramiz. Bundan buyog'iga kutib qolasizlar. Mana jonoch. Shu ikkovi xastalashib qoldi. Ey, hayda. Talashotdi, bilmayman. Degan hurmatli obunachilar, xudo xolasa inshaalloh mana sizlarga yoqadigan video roliklarni tayyorlash boshladik. Obuna bo'lsangizlar, maza qilib ko'rasizlar. 99 ming dan oshdik. Sayt mana birinchi qavatga kirib ketganingizda birovga zarar yetkazadi. Xudo xolasa, Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, video rolikimizni mana ko'ringlar, ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mana sigirlarning sifati zo'r, a'lo. Faqat bular sar kechikiroqligi uchun vaqtinchalik to'xtatib qo'ydik. Mana endi yetilib qoldi. Balkim sizlarga kelguningizcha tug'ib qolar. Bo'lmasa mana yetuv ovozlarini olib borib uyimni tug'diraman desanglar, maslahatda mana tayyor yetuv narsani olib borib tug'dirganingizni tavsiya beramiz. Sabab savol. Savolingizga beradigan javobni yo'q, mana shu sayfadan eshitinglar. Endi tuqqaniga 6 oy bola qo'shib qo'ygandan ko'ra ko'zini oldida tug'ib qutilib olgani yaxshida. Og'izdan og'zini yeba. Bolasini ham o'zi tarbiya qiladi. Og'izi yig'ilgan sutni xudo xolasa bolasidan ortganini og'iz qilib qo'ni qo'shib bitta-bitta go'zi tarqatsa, niyat qilib. Mana, hurmatli obunachilar, ham ishonchlida. Ishonch. Ham ishonchli bo'ladi. Hammalarni shu xudo xolasa 23 martda ma'lum bo'lishicha mana shu ko'zim bilan hali ko'rib quloqim bilan eshitmadim-ku. Lekin shu menga ham yetib kelgan gaplarga asoslanib aytaman. Kirib kelayotgan roza Ramazon oyida aqlchiligimiz, birimizga mehr oqibatligimiz hech qachon yo'qolmasin. Roza Ramazon oyi mana shu oddiy kunda roza tutganlarda, mana shu abetda 3 mahal ovqat yeymiz, ertalab, abetda kech payt. Roza oyida 2 mahalga tushamiz. Bu degani ertalab og'iz yopishdan kechki payt og'iz ochishgacha bo'ladigan ana o'tadigan vaqtda keladigan ketadigan anaqamiz kuch quvvatimizga Allohim hamisha hammamizga nima san bo'ladi sabr qanoat ato etsin. Shu boshqa niyat yaxshi niyatim xonadoningizda mana shu shunday sigara hamisha to'lib tursin. Niyat qilganlar kanalimizdan uzoqlashmay turasizlar. Zo'ridan zo'ri chiqadi. Ertaga bundan zo'rlarini ham ko'rsatamiz. Ertaga mehmonimiz bor. Otlari Bobomurod aka. Tojikistondan kelganlar, sharhlovchi. Inshaalloh shu inson o'zlari kelib, mollarimiz bilan shug'ullanadilarki, nimagaki Tojikistonni o'rtasidagi masofa bor, bilmaymanmi, chegara. Chegaradan olib o'tishlarni, dokumentlarni to'g'rilayotdilar. Tojikistonning aka-ukalarimiz, Qirg'izistonning aka-uka birodarlarimiz. Hammalarga shuni e'lon qilib ketamizki, ertaga videoni zo'ri chiqadi. Zo'ri chiqqanda ham Tojikiston bilan Qirg'izistonning bayrog'ini qo'yib biz rekord firma deb yozamiz. Bobomurod aka rasmlari bilan ko'rasizlar, biz o'zbekchada, sayfada ruschada, akamiz tojikchada tarjima qiladi. Mana shu sigirlarni boshqatdan video obzor qilib beramiz. 3 xil talqinda bo'ladi. Qiziqqanlar uchun 90li bilan 049 65 65 raqamiga, 93li bilan 002 57 57 raqamiga, 88li bilan 657 57 57 raqamiga skrinshot asosida rasmini tashlab bersanglar, bundan zo'rlari bor ichkarida. Videoyimizni ertaga xudo xolasa shu yerda ish faoliyati boshlaymiz, zo'rlarini olib chiqamiz. Birinchi qorin so'raganlarga nechta bor birinchi qorinni? 10 ta bor. 10 ta bor? 10 ta bor. Necha oylik? Endi 7 oydan oshgan, 8 oydan oshgan. Erta tanishtiramiz xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha, bir boshidan noldan tanishtirib, shu bilan filmni sekin yakunlaymiz. Film tugadi deb oxirida tochkani qo'yamiz. Mana. Film tugadi.